Mavzu muhokamasi yuzasidan Qashqadaryodan tayyorlangan lavhamiz bor. Hozir tomosha qilamiz. Qashqadaryo viloyatida joylashgan ona va bola salomatligi markazi hudud aholisi uchun muhim tibbiy maskanlardan biridir. Ushbu markaz zamonaviy talablar asosida qurilib, onalar va bolalar salomatligini muhofaza qilishga qaratilgan keng qamrovli xizmatlarni taqdim etadi. Bu yerda nafaqat davolash, balki profilaktika va erta tashxis qo'yish ishlari ham yo'lga qo'yilgan. Skrin markazi, reproduktiv markazi va perinatal markazi bitta bo'lib, hozir ona bola markazi tashkil qilingan. Hozirgi kunda markazda mana shu 22 haftadan boshlab 28 haftagacha bo'lgan chala tug'ilgan chaqaloqlar hamda onalarda ekstragental kasalligi bor bo'lgan ayollarga biz xizmat ko'rsatamiz. Markaz 2023-yilda yangi majmua sifatida foydalanishga topshirilgan bo'lib, zamonaviy tibbiy jihozlar bilan ta'minlangan. Bu yoqda chaqaloqlar 500 grammdan to vazni 1800 gacha bo'lgan chaqaloqlarni parvarish qilamiz. Tug'ilgandan to 28 kungacha, 1 oygacha yotish mumkin. Ikkita bolaga bitta hamshira mo'ljallangan. Ayniqsa neonatologiya bo'limi orqali og'ir holatda tug'ilgan yoki maxsus parvarishga muhtoj chaqaloqlarga alohida e'tibor qaratiladi. Bizda 22 tur, qolaversa mana shu tur hisobiga 66 xildagi apparaturalar mana shu chala chaqaloqlar uchun kerakli bo'ladigan jihozlar bilan ta'minlanib, bu ham esa mana shu chala chaqaloqlarni o'limini oldini olish, perinatal o'limni oldini olish uchun juda katta imkoniyatlar beryapti. Ona va bola markazi nafaqat Qashqadaryo viloyati, balki yaqin hududlar aholisi uchun ham muhim tibbiy tayanch hisoblanadi. Bu maskan orqali sog'lom avlodni tarbiyalash, onalar va bolalar salomatligini mustahkamlash yo'lida muhim ishlar amalga oshirilmoqda.